Tegma o'shanga, qayerga olib ketyapsizlar? Ona, cho'miltirib kelaylik buni. Qo'y, bahona, o'zim cho'milaman dey, men bilmaymanmi? Boraylik, hay. Ovozimni chiqarma hamsoylarni oldiga. Kir yot hammang. Ana, qalay bo'ldi kamoncha? Aka, rezini qayerda o'g'lim? Man topdim-da. Ha, mani tirkomni rezinni qaysi biriga olding? Dada, bara vol erkin. Dada. Yaxshi, bu yoqqa kel. Ketdik, onamadan pul olib kelamiz. Ona, ko'chaga мороженое kelibdi, olib bering. Man sizlarga uxladiganmidim? Ha? Uxladiganmidim? Endi men ham chiqaman. Qani, oldinga tush, sanlan zo'r joyga yetaman. Qayerga yetasiz? Ketdik, ko'rasiz. Kerak keldik, dada. Ishonch do'koniga. Barcha Ishonch do'konlarida 20, 21, 22 iyun kunlari 70% gacha chegirmalar e'lon qilingan. 70% gacha. Zo'r ekan-ku, dada. Ana, o'shanga ketdik, konditsioner, холодильник larni ko'raylik, onangga syurpriz qilamiz-da. Ketdik, ketdik, ketdik. Ona, biza dadam bilan. Man senga uxladiganmidim? Ko'chadan qidirib yuribman, sen uxladiganmidim? E, men bilan ishonch ketgandi bu. Bilmabman, bolam, ket tur, aynan. Мороженое olib bering. O'chiray ovozingga. Yoshlik sani o'ylamagin.